bir kuni ertalab abdushukur odatdagidey yuvinyotib oynaga qaradi va u ko'kragi tabiiy kattayib qolganini payqab qoldi abdushukur o'sha kuni oshna og'aynilardan bunda ishib qolishning nomi ginekomastiya ekanligini bilib oldi ehtimol siz ham ginekomastiya to'g'risida eshitgansiz lekin u aslida nima va nima uchun paydo bo'lishini bilasizmi ushbu videoda ginikomastiya nima va nima uchun paydo bo'lishini bilib olamiz ginekomastiya yunon tilida ayol ko'kragi gomani mastoz bu estrogen va androgen o'rtasidagi gormonal nomutanosiblik natijasida bezlar va yog' to'qimalarining gipertrofiyasi bilan ko'krakning kattalashishi ko'krak kattayishining o'lchami har xil birdan 10 santimetrgacha bo'lishi mumkin shu bilan birga keksa va ortiqcha vaznli erkaklarda ginekomastiya odatiy hol hisoblanadi ginekomastiya erkak ko'krak to'qimasining eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bo'lib erkaklarning o'ttiz besh foizida uchraydi ginekomastiya uch yosh guruhida uchraydi chaqaloqlar o'smirlar va ellik yoshdan oshgan erkaklar ginekomastiya yangi tug'ilgan erkak chaqaloqlarning taxminan to'qson foizida uchraydi va ko'p hollarda o'z öz o'zidan yo'qolib ketadi o'smirlik davridagi erkaklarda esa taxminan yetmish foizda uchraydi va ularning yigirma öz besh foizi o'z o'zidan yo'qolib ketadi ellik yoshdan sakson yoshgacha bo'lgan keksa erkaklarda ginekomastiya oltmish besh foizda aniqlanadi va ular uchun bu odatiy hol ginekomastiya paydo bo'lishining sabablari gmaning asl sababi bu estrogen va androgen ya'ni erkak va ayol jinsiy garmonlari o'rtasidagi gormonal disbalans ya'ni nomutanosiblik lekin o'sha garmonal disbalansning sabablari har xil bo'lishi mumkin misol uchun endokrinopatiyalar sindrom klaynfiltara sindrom reenshteyna kastratsiya gipeterioz опухоль яичек опухоли gipofeza опухоли надпочечников sirroz ochlik va hokazolar shuni ta'kidlash kerakki yangi tug'ilgan chaqaloqlarda onadan o'tgan estrogen tufayli ginekomastiya odatiy hol bo'lishi mumkin shuningdek erta balog'at davrida estradiol darajasi testosteron darajasiga qaraganda tezroq ko'tariladi va bu o'z navbatida androgenga nisbatan estrogen darajasining oshishiga olib keladi ya'ni shu paytda ginekomastiya ham sodir bo'lishi mumkin ilgari sport bilan faol shug'ullangan erkaklarning mashg'ulotlari keskin to'xtashda misol uchun travmadan keyin ginekomastiya kuzatilishi mumkin jismoniy mashqlar bilan faol shug'ullangan erkaklarda androgenlarning darajasi odatda yuqori bo'ladi lekin o'sha mashg'ulotlar keskin to'xtab qolgandan so'ng androgenlar darajasi keskin pasayadi va bu esa yuqoridagi aytilgan gormonal disbalansga olib keladi uzoq muddatda foydalanilgan bir qator dorilar ham ginekomastiyaga olib kelishi mumkin misol uchun speranolakton degetalis metildopa rezerpin meprobomatntiazin respiridon ketakanazol kanabioidi va har xil gormona ginekomastiyaning 3 turi mavjud asl ginekomastiya bu ko'krakning kattalashishi bez to'qimarining o'sishi tufayli sodir bo'ladi emchak ostida zich hosil bo'ladi va uzi tekshiruvda shifokor ko'krak bezi gipertrofiyasini aniqlaydi soxta ginekomastiya yoki lipomastiya ko'krak yog' to'qimasi bilan kattalashishi Lipomastiya asosan ortiqcha vaznli erkaklarda kuzatiladi aralash ginekomastiya bu asl va soxta ginekomastiyaning kombinatsiyasi shuni ta'kidlab o'tish kerakki davolashdan oldin shifokor garmonal disbalansning sababini aniqlashi shart yengil holatlarda to'g'ri ovqatlanish ya'ni sog'lom ovqatlarni kiritish to'yingan yog'lar miqdorini kamaytirish shuningdek sport bilan shug'ullanish va faol hayot tarzini olib borish yetarli bo'ladi og'ir hollarda esa gineko jarrohlik ya'ni mastektomiya va liposaksiya va terapevtik ya'ni gormonal terapiya usullari bilan davolash mumkin yuqoridagilarni hisobga olgan holda biz shuni xulosa qilamizki Ginekomastiya bu estrogenlar va androgenlar o'rtasidagi gormonal disbalansi natijasida ko'krak bez to'qimalarining o'sishi tufayli erkaklarda bir yoki ikkala ko'krakning g'ayritabiiy kattalashishi sizni tinch qo'ymayotgan savolingiz bormi izohlarda qoldirib kanalga obuna bo'ling va kelasi videolarda javobingizni kutib oling